10-14 yosh toifasi bo'yicha jarayonlarni kuzatyapmiz. Va siz kecha ham davr informatsion dastur orqali, Umman telekanalimiz orqali guvoh bo'ldingizki, yosh kitobxon bu yil eng saralarni, eng bilimdorlarni, eng kitobxonlarni yana o'z bag'riga jamladi. Aytish kerakki, yilgi jarayonlar yanada qiziqarli bo'ladi, chunki ikkita yangi shart qo'shilgan: tezkor savol-javob va erkin mavzu shartlari. Albatta, bu shartlar tanlovga yanada shaffoflikni bag'ishlash bilan birga yoshlarni yanada ko'proq intilishga chorlaydi. Demak, hozir mening yonimda kecha muvaffaqiyatli ishtirok etgan ishtirokchilarimizdan biri Muhammad Fozil borlar. Hayajon qanday bo'lyapti bugun? Mana hozir sizning navbatingiz. Sizni zalga yaxshi niyatlar bilan kuzatib qo'yishdan avval savollarim bor sizga. Albatta, hayajon ozgina bo'lsa ham bor. Mana shu shartda harakat qilaman har ikki so'zni ham topishga. Muhammad Fozil, tengdoshlaringiz ishtirokini qanday baholayapsiz? Afsuski, bo'shliqdagi so'zlarni, ya'ni she'riyat sharti bo'lyapti hozir, bo'shliqdagi so'zlarni topishga ko'pchilik qiynalyapti. Ular juda ham yaxshi harakat qilishyapti, faqatgina sahnaning salobati va surroni bosib qolyapti menimcha. Ular hammasi kuchli. Ularga shunchaki o'zlari ko'nikma hosil qilishgan, lekin buni ayta olishmayapti. Muhammad Fozil, ishtirokingizdan keyin agar ulgursak, nasib bo'lsa yana suhbatlashamiz. Keling, sizni yaxshi niyatlar bilan sahna tomon chorlab qolamiz, birgalikda kiramiz. Siz ikkita so'zni ham topishingizga albatta ishonaman, Muhammad Fozil. Keling, marhamat. Marhamat, Muhammad Fozil. Bir jarayonga e'tibor bering. Biz kecha ham guvoh bo'lgandik. Muhammad Fozil aynan dadalarining suratini yonlarida olib yuradilar, ya'ni omad keltiradi deb. Va dadalarining bu katta orzusi ekanligini aytganlar. Muhammad Fozilga biz omad tilaymiz. Hozir jarayonni ko'z yosh bilan ularning onalari ham kuzatyaptilar. Biz onalarni aynan mana shu hayajonli daqiqalarda suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum. Hayajoningizni yashira olmayapsiz. Biz uchun ham juda ta'sirli holat bu. Farzandingizni ishtirokini qanday baholayapsiz? Allah omadini bersin. Eng hayajonli shart qaysi bo'ldi siz uchun? Mana shu shart. Nihoyatda hayajonli. Chunki yo'q. She'rlarni yodladilarmi berilgan adabiyotlar bo'yicha? Qo'ldan kelgan harakat qilishgan. Alloh bilan. Muhammad Fozil o'zi kitob o'qishni yaxshi ko'radimi yoki siz birla o'qib qiziqtirasizmi? Umuman qancha kitob o'qidilar tanlovga tayyorgarlik jarayonida? Oilamizda katta kutubxonamiz bor. Bizda o'zim o'qituvchi bo'lganligim uchun bevosita muhitimiz kitobxonlik. Bo'sh vaqtlarda albatta kitob o'qish. Spark yutib olsalar, nima niyat qiladilar? Mana Spark nima qilish niyat qiladilar? Sizga beraman, onajon, hamma birlar oldida deyishar. Alloh xolasi. Rahmat. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu she'r sizga tanishmi? Mana shu satrlar ayni damda ekranda berilgan. Menimcha yillik yillik. Biz omad tilaymiz Muhammad Fozilga sizga ham. Afsuski, bugungi shart juda ham murakkab, ammo bilimdorlarga bu shart ham murakkablik tug'dirmaydi deb o'ylaymiz. Sababi mana siz ekranda ham ko'rishingiz mumkin. She'rdan to'rt qator beriladi. Undagi bo'shliq so'zlarni topish, to'ldirish, shu bilan birgalikda 2 daqiqa vaqt davomida she'rni sharhlash kerak. Hozir Muhammad Fozil ayni damda she'rni sharhlayaptilar. Biz hakamlarimizdan eshitamiz javoblar qanchalik to'g'ri ekanligini. Demak, matndagi she'r. Qilmas aslo chatoqlik kitob o'qigan bola. Ushbu she'r mashhur bolalar yozuvchisi bolalar she'rlari hisoblangan Bulotmon qalamiga mansub bo'lgan kitob o'qiyotgan bola she'ri bo'lib, ushbu she'rda bolaning kitob o'qishi kerakligi, aynan kitobga bo'lgan mehri to'planishi kerakligi, kitob o'qiyotgan bolada hech qachon yomonlik bo'lmasligi yorqin yo'llarda tasvir qilingan. Muhammad Fozil, afsuski she'rdagi so'zlarni topolmadilar, ammo she'rni sharhlayaptilar. Biz jarayonlarni kuzatishda davom etamiz. Yana ikkita shart qoldi. She'riyat sharti kelgandan so'ng buyuk mutafakkir va adiblar va erkin mavzu shartlari. Demak, biz barcha kitobxonlarga omad tilaymiz. Aytish kerakki, 3 millionga yaqin kitobxonlar orasidan saralab olgan bu yerdagi bilimdorlar o'z so'zlarini ayta oladi va biz eng qizg'in jarayonlardan keyingi bog'lanishlarimizda va davr informatsion dasturining kechki soatlar orqali xabar berib boramiz. Donaxon Xatova, Ilyos Zamonov boshladi.